Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kunning eng tezkor hamda muhim yangiliklari bilan dunyo o'z ishini boshladi. Hurmatli tomoshabin, videoroligimiz ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. O'zbekistonga aprel oyi kirib kelmoqda. Odatda qanday bo'ladi va 2025-yil aprel oyidagi ob-havodan nimalarni kutish mumkin? O'zbekistonda aprel oyi bahor faslining eng o'rtasi bo'lib, bunda bog'larda daraxtlarning tez gullashi, sabzavot ekinlari va rezavor mevalari hosili shakllanishining boshlanish davridir. Aprel oyida havo haroratining tez ko'tarilishi davom etadi. Hududning katta qismida aprel oyining o'rtacha harorati mart oyiga nisbatan 5-7 darajaga yuqori bo'ladi. Respublika shimolida va cho'l hududlarida havo jadalroq isiy boshlaydi. Bunda aprel oyining o'rtacha harorati mart oyi qiymatlaridan 8-10 darajaga ko'p bo'ladi. Ushbu asrda hududning katta qismida aprel oyi eng sovuq bo'lgan. O'zbekistonda meteorologik kuzatuvlar tarixida 2022-yilning 3-5 daraja aprel oyi eng iliq bo'lganligi aytilgan. Aprel oyidagi harorat foni ko'pincha bahoriy barqaror bo'ladi. Havoni bahoriy tez isishi qisqa davrga, ammo ba'zida juda sezilarli sovuqlar bilan davom etadi. Eng iliq davrlarda havo harorati kunduz kunlari 28-33 darajagacha ko'tariladi. Mutlaq maksimal harorat kuzatuvchilarning barcha qatori uchun eng yuqori qiymatlari 35-37 darajani, shimolda, janubda va cho'l hududlarda 38-39 darajani tashkil etadi. Sovuq davrlarda mart oyidagi kabi tez emas, balki ba'zida tungi harorat darajasi sovuqqacha pasayishi prognoz qilinmoqda. Aprel yil davomida eng nam oylardan biri. Yomg'ir odatda momaqaldiroq va kuchli shamollar bilan tez kuzatiladi. Respublikaning shimolida, eng chekka janubida va cho'l hududlarida o'rtacha oyiga 5 kundan 8 kungacha yog'ingarchilik qayd etiladi. Tog'larda yaqinroq hududlarda esa yog'ingarchilik kuzatiladigan kunlar soni 9-13 kungacha ko'payadi. Aprel oyida juda quruq kunlar ham kuzatiladi. Hududning katta qismida oy uchun yog'ingarchilik miqdori me'yordan 5-30 metrgacha oshgan, ba'zi joylarda ular umuman kuzatilmagan. Bunday holat 1975-yil aprel oyida qayd etilgan edi. Toshkentda yomg'ir atigi 2 marta yog'adi. Aprel oyida yog'ingarchiliklarning o'ziga xos xususiyati uni hudud bo'yicha tarqalishi o'ta notekisligidir. Shunday aprel oylari ham kuzatilganki, respublikada umuman yog'ingarchilik kutilmagan. Bu yili aprel oyi quruq ob-havo bilan boshlanadi. Oyning birinchi 5 kunligida havo harorati 22-25 daraja iliqdan 27-30 daraja iliqqacha, shimolda, janubda va cho'l hududlarida 32 daraja iliqqacha ko'tarilishi kutilmoqda. Oyning ikkinchi 5 kunligida havo harorati asosan 22-27 daraja iliqni tashkil etadi. 7 aprelda respublika shimolida, 8-10 aprelda markaziy va sharqiy hududlarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq kuzatilishi mumkin. Oyning 2 va 3-10 kunliklarida harorat kechalari 8-13 daraja iliqdan 2-7 daraja iliqqacha, kunduz kunlari 25-30 daraja iliqdan 10-15 daraja iliqqacha o'zgarib turishi kutilmoqda. E'tiboringiz markaziga aprel oyidagi ob-havo ma'lumotini taqdim etdik. Siz ham video ostida bir dona like tugmasini bosib, barcha o'zbek fuqarolariga yetib borishi uchun o'z hissangizni qo'shing.